Assalomu alaykum aziz do'stlar. Albatta 27-chi o'yinimizda hammangizga omad yor bo'lsin deb qolaman. Albatta WhatsApp'da hali hal qilganmiz. WhatsApp'da pol yozib ulgursak, ya'ni nechta bo'lgani aniq bo'ladi. Hammangizga omad. O'yinimizda biletimiz var. Kimdir o'yinga qatnashmoq istasa, srochno biletni oling. O'yinda o'pish biletimiz soni 599 ta, priz soni 63 ta. Glavni priz 100 ming rubl, 50 ming rubldan 10 mingdan, yana 7 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan, 2 mingdan pul konvertlari var. Kartaga xurshid deb chiqadi, narxi 500 rubl bilet. Hammaga omad yor bo'lsin. Kartaga Xurshid tepsa pulni jo'natib, saqlan chek WhatsApp'dan jo'natingizlar, maksimal imkonda chaqsangizlar, ya kechga bo'lmasa ham ertaga aniq finalimiz bo'lib o'tadi. Hammaga omad yor bo'lsin. Maksimal padlashga deganda albatta qarab o'tirish yo'q. Kimdir o'ylanib turgan bo'lsa, bitta-bitta bilet olib o'yinga qatnashingizlar, o'yinda shans juda ham katta. Hamma tomonga omad izot mexom. Ina bozi bir safra absodas, baddeli pur bilet bigiren, hol bilet ashat, baddeli pur bek xavotir bekchi bilet ger xaridor kara bozi bashtirok kunid. Sheroy alo, hamma kasa iltimos xoshman mekinib, yak dayta like azanton. Opish bilet ashar bozi 590 nuqtona, priza 600 dona. Главный призач 7000 рубл, 50000 рубл, 10000 рубл, бу 8000, 7000, 6000, 5000, 3000 ҳам хеле пулои конверти ҳаят. Як қиёмат, як гала. Ҳаматон омад зиёд, нархи билеташ 500 рубл, карта баромӣ хуршед, успет карда билет бигирен, максимали падаш кешавад, ҳамин бегони нашавад, фақат 7000 финалаш мешавад. Ҳамангизга омад тилайман, жигала илтимос қиламан битта-битта лайкти. Ҳамангизга омад ёр бўлсин, сизлар қўллаб-қувватласангизлар, мен ҳам шу ердаман, дейди, ўлемас.